Siz ham shunday chiroyli rasmlar xohlaysizmi? Shunday har xil odamlarni hayratga soladigan rasmlar chizishni, ularni yasashni xohlaysizmi? Unda bu video siz uchun emas. Hazil. Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugundan boshlab Adobe Photoshop programmasida ishlashni, ya'ni noldan boshlab to professional darajaga olib chiqishni o'rganamiz. Ya'ni naviklarimiz noldan boshlab. Bu kurs, bu video kurs faqatgina noldan, ya'ni umuman programmani bilmaydigan, biror marta ham ochib ko'rmagan yoki ochib ko'rgan bo'lsa ham ishlatmaganlar uchun, ya'ni noldan boshlab o'rganamiz va mana shunga o'xshagan rasmlarni yasashni o'rganamiz. Bemalol keyinchalik o'zingiz ham shunday o'zingiz rasmlarni obrodga qilishingiz mumkin, xohlasangiz ishlab zakazga pul ishlashingiz ham mumkin. Buni ya'ni o'sha Photoshopda ishlab yurganlarga ham kerakli ma'lumotlar paydo bo'lib qolishi mumkin. Hammaga yetadi. Asosan bu kurs faqatgina novichoklar uchun. Professionallarga ham может быть nimadirlar yangi narsa bilib olishi mumkin. Bu video kurs plus tomonlar absolutno besplatni, umuman bepul. Bu video kurs kimlardir so'rashi mumkin, senga nima foyda deyishi mumkin. Meni juda ham ko'p tanishlarim doim so'rashadi, menga Photoshopni o'rgat yoki qanaqa qilib o'rgansam bo'ladi, nima video darsliklar ko'ray, qanaqa kurslar ko'ray, kimni video kurslarini ko'rsam bo'ladi deb mendan so'rashadi. Ba'zilari rus tilini tushunmaydi, ba'zilari rus tiliga tushunadi-yu, video kursni ko'rib o'zini umuman tushunishmaydi. Va men ham oxiri video kurs yozishni qaror qildim. Baribir 6-7 yillik tajribalarimdan kelib chiqib, mana shu Photoshopda ishlayotgan ishlarimni tajribalarimdan kelib chiqib video darsliklar yozishga qaror qildim. Xo'p, birinchi darsimiz bo'ladi. Bu faqatgina kirish qism bo'ladi. Kirish qism umuman bu shu grafika sohasiga, ya'ni Photoshop nima bilan ishlashi, qanday ishlashi va shunga o'xshagan plus minuslari, umuman prinsip haqida gaplashamiz. Bugungi birinchi darsimiz kirish qismi bo'ladi. Birinchisi Adobe Photoshop programmasi Adobe kompaniyasiga tegishli bo'lib, ya'ni Adobe bu kompaniya, Photoshop bu produkti. Adobe kompaniyasiga tegishli bo'lgan produkt hisoblanadi. Bu unga o'xshagan yana produktlar, ya'ni programmalar juda ham ko'p. Adobe Photoshop, Premiere Pro, Lightroom, Bridge, Adobe Animate, yana juda ko'p programmalar bor. Hammasini o'zini vazifasi bor, ma'lum vazifasi. Ma'lum bir yo'nalish uchun yaratilgan. Shunlardan o'rganadiganimiz hozircha Adobe Photoshop programmasi. Adobe Photoshop programmasi sifrovoy izobrazeniya bilan ishlash uchun yaratilgan. Sifrovoy izobrazeniya bu nima deb kimdir so'rashi mumkin. Adobe Photoshop сифровое изображение bilan ishlaydi. Сифровое изображение bu двумерное изображение, представленное в цифровом виде. В зависимости от способа описания изображение может быть растровым или vektorным. Ya'ni buni oldimda-yu Google Translate'ga tashlab ko'rsam, mana bunaqa natija chiqdi. Raqamli tasvir. Bu raqamli shaklda taqdim etilgan ikki o'lchovli tasvir hisoblanadi. Ta'riflash uslubiga qarab tasvir raster yoki vektorli bo'lishi mumkin. Mana bu yerda tushunmadim. Bu asosiysi цифровое изображение bu umuman изображение ikkiga bo'linsa, ya'ni 2D va 3D ga bo'linsa, 2D цифровое изображение ikkiga bo'linadi. Rasterli изображение va vektorli изображениеga bo'linadi. Birinchi ko'rib o'tadiganimiz bu rasterli изображение hisoblanadi. Xo'p, rasterli изображение bu dunyodagi eng ko'p tarqalgan, ya'ni почти hammasi desam bo'ladi, rasmlarni grafika turi hisoblanadi. Dunyodagi barcha fotoapparatlar, video kameralar deysizmi, hozir YouTube'da ko'rayotgan videongiz barchasi hammasi rasterli изображение hisoblanadi. Instagramda qo'yiladigan rasmlar yoki telefoningizdan oladigan rasmlar hammasi rasterli изображение hisoblanadi. Xo'p, rasterli изображение qanaqa bo'ladi u? Nimadan yasalgan deysa, rasterli изображение agarda shu telefoningiz bilan rasmga olsangiz va uni yaqinlashtirib полностью zoom qilsangiz, piksellarni ko'rasiz. Mana shu piksellardan iborat bo'lgan rasm rasterli изображение hisoblanadi. Ya'ni piksellarni ko'rasiz, to'rtburchak. Bu hozir videoda ko'rib turibsiz. Rasterli изображение pikseldan iborat. Piksel o'zi nima? Piksel nima deb hammamiz eshitganmiz. Telefonlarni kamerasini so'raymiz-ku, 24 megapiksel, 2 megapiksel, 5, 10, 15, 24, 32 megapiksel, 48, hozirgi telefonlar 48 megapikselda deyiladi. Piksel o'zi nima? Piksel pictures element so'zini qisqartmasi hisoblanadi. Ya'ni picturesdan pic va oxiridagi s hamda l so'zini olib qisqartirilgan piksel kelib chiqqan qisqartmasi, o'shani qisqartmasi bo'lib, rasterli изображение asosiy hisoblanadi. Ya'ni rasterli изображение piksellardan yasalgan. Bu xuddi mozaikaga o'xshatish desam bo'ladi. Mozaikaga o'xshagan
ya'ni turibchak shakllardan yasalib umumiy rasm tayyorlanadi. Mozaikadan farqi piksellar doim kvadrat bo'ladi, ya'ni turibchak bo'ladi. Mozaikalarni har xil shakllari bor, uchburchagi ham bor, turibchagi, joyiga qarab har xil shaklda ishlatiladi. Umuman piksellarning joylashishi bu 2D prostranstvada joylashadi. Bu x hamda y bo'ladi. O'sha misol uchun deylik 1920 va 1080 Full HD bo'lsa, o'sha 1920 ta va 1080 ta piksel joylashgan bo'ladi. Yuqoriga va pastga qarab, eniga va bo'yiga deydi. Endi piksel nima deyiladi? Ya'ni piksel qanaqa narsa u deyilsa, o'sha malinki kichkina kvadrat va u o'zida ma'lum bir ma'lumotni saqlagan bo'ladi. Ya'ni qanaqa ma'lumot deyilsa, piksel o'zida 3 xil rang, ya'ni RGB, qizil, yashil, ko'k hamda plus A, ya'ni alfa kanal, yana yarqis ham bo'ladi. Umuman olganda RGB plus A, ya'ni plus alfa kanallardagi ranglarni qo'shilmasidagi o'sha kelib chiqqan ma'lumotlarni o'zida saqlaydi. Bo'ldi. Piksel shu. Qisqacha, qisqartma dehqonchasiga tushuntirsa. Aynan mana shu ranglarni ma'lumotini o'zida saqlagan kvadratchalardan tashkil topgan rasmlar raster izobrazeniya deyiladi. Bu raster izobrazeniyada piksellar qancha ko'p bo'lsa, rasmlar ham pamyati shuncha katta bo'ladi va kачество ham baland bo'ladi. Aynan mana shu turdagi rasmlar bilan ishlash uchun Photoshop yaratilgan. Endi ikkinchi tur rasmlar, izobrazeniya bu vektorniy izobrazeniya deyiladi. Vektorniy izobrazeniya bu ham 2D hisoblanadi. Ma'lum bir yo'l manipulyatsiyalar yordamida perspektivalar orqali chizish bilan 3D ga o'xshatsa ham bo'ladi. Asosan 2D bo'lib qolaveradi. Xo'sh, vektorniy izobrazeniya bu faqatgina logotiplar, ma'lum bir kompaniyalarning logotiplari, bannerlar, uzorlar va shunga o'xshagan narsalarni yasash uchun, ya'ni va yana turlari bor. 3D modelирование uchun kerak bo'ladigan shakllarni chiziladi va o'sha orqali ekstrud qilinadi. 3D ga import qilinib, bu o'zi отдельный tema. Aynan mana shu narsa vektor hisoblanadi. Xo'p, vektorni o'zi nima, u qanday yasaladi, qanday tashkil topgan u deyilsa, vektorniy izobrazeniya bu faqatgina ma'lum bir programmalarda yasaladi. Misol uchun Adobe Illustrator va yoki CorelDRAW. CorelDRAWmi? O'sha. Menimcha ko'pchilik CorelDRAWni eshitgan bo'lsa kerak. Aynan o'sha programmalarda bu izobrazeniyaning turi yaratiladi. Va bu izobrazeniya o'sha vektor faqatgina geometrik liniyalardan tashkil topgan bo'ladi. Geometrik liniyalar o'zida ma'lum bir liniyalarni chizasiz, misol uchun circle, bezier orqali yoki kvadrat bor, mnogogonlik, zvezda va shunga o'xshagan boshqa juda ko'p turlari bor. O'shalar orqali yasab chiqasiz. Misol uchun yoki kvadratni oladigan bo'lsak, kvadrat chizganingizdan keyin o'sha kvadratni informatsiyasi saqlanadi va o'shani ichiga zalivka qilasiz yoki yonidagi strok bo'ladi, yonidagi liniyani to'ldirasiz. Shu ikkita narsa yoki yana paroblarni ham ishlatib yasashadi. Asosan shu. Vektor bu elementar geometrik liniyalar orqali yaratilar ekan. Bo'ldi shu. Asosan izobrazeniyani asosiy 2D izobrazeniyaning ikki turi shu. Bizga kerak bo'ladigan vektor hamda raster. Qolganlari bizga umuman kerak bo'lmaydi. Ya'ni juda ham ko'p turlari bor, har xil rasmlar, shakllar chiziladigan turlar ko'p. Lekin bizga asosiy kerak bo'ladigan mana shu ikkitasi. Birinchisi raster, ikkinchisi vektor. Hozircha biz o'rganadiganimiz faqatgina raster bo'ladi, chunki biz Photoshopni o'rganamiz. Photoshopda ham baribir instrumentlari bor, vektor bilan ishlash uchun ishlatiladigan, yasaladigan ma'lum bir instrumentlari bor, ular dastlashni yaxshi emas. Lutchi vektor bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, Adobe Illustratorga o'tganingiz ma'qul deb hisoblayman. Endi esa vektor bilan rasterning o'rtasidagi plus minuslari, farqi va o'xshashlik taraflari, kamchiliklarini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda raster izobrazeniya bu piksellardan yasalgan, vektor esa geometrik liniyalardan tashkil topgan. Ikkinchisi raster qo'lda olinsa, misol uchun qo'lingizda fotoapparatda rasmga olsangiz, vektor esa ma'lum bir programmalarda yaratiladi. Uchinchisi rasterni yaqinlashtirsangiz, piksellar ko'rinadi, kачество yo'qoladi, kачество yo'qolib boradi, tushunmay qolasiz. Vektorda esa qancha yaqinlashtirsangiz ham kачество yo'qolmaydi, bir xil turadi, chunki u geometrik liniyalardan tashkil topgan. Qancha yaqinlashtirsangiz ham o'sha geometrik liniyalar o'zida ma'lumotni saqlab turgani uchun kачество yo'qolmaydi. Endi to'rtinchisi raster izobrazeniya razmeri juda ham katta bo'lib ketadi. Sloylarni оборот qilayotganingizga qarab, ba'zi birlar misol uchun Photoshopni formati PSD hisoblanadi. O'sha PSD formatini ishlataversangiz, ba'zi paytlar 5 GB, 6 GB gacha bo'lib ketadi
vektorda esa unaqa emas, maksimum 15-20 megabayt, 100 megabaytliklari ham bor. Xo'p, 5-farqi rastr изображение bu realistik hisoblanadi. Vektor esa realistik chiqmaydi. Misol uchun, ozg'in bolani olasizda-yu, kachok bolani olib turib, gavdasini almashtirib qo'ysangiz, ya'ni ozg'in bolani kachokka aylantirib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni har xil manipulyatsiyalar qilib, rastr изображениeni shunday обработка qilishingiz mumkinki, realistik chiqadi. Uni ko'rgan odam soxta bilan haqiqiyni ajratib bilmaydi. Aynan mana shu narsa rastrini ko'pchilik ishlatiladigan nimasi sababi desa bo'ladi. Vektorda esa unaqa xususiyat yo'q. Umuman realistik chiqmaydi. Uni qancha harakat qilsangiz ham, lekin ma'lum bir istisnolar bor, shunday rasmlar bor, realistikroq bo'lganda, baribir ajralib turadi. Lekin ma'lum bir stilistikasi bor. Aynan o'sha stilistikasidan foydalanib, ba'zi fotograflar, xudojniklar portretlar chizishadi va shunga o'xshagan rasmlar qilishadi. Endi esa Photoshopga o'tadigan bo'lsak, Photoshop bu ikkalasi bilan ham ishlayveradi. Ya'ni rastr bilan ham, vektor bilan ham ishlayveradi, video bilan ham ishlayveradi. Xohlasangiz animatsiya chizishingiz ham mumkin, lekin полноценный faqatgina shu rastr изображение bilan ishlash uchun yaratilgan Photoshop. Siz o'zi vektorni ishlatmoqchi bo'lsangiz ham, kerakli instrumentlar yo'q, imkoniyatlar chegaralangan bo'ladi. Videoda ham shunday. Kompyuteringiz qancha slabey bo'lsa, videoni ko'tara olmaydi. Videoingiz, programmangiz qotishni boshlaydi, kompyuteringiz portlab ketishi mumkin. Keyinchalik ko'ramiz, agar kerak bo'lsa sizlarni aktivligingizga qarab yoki sizlar agar xohlasalaringiz Adobe Illustrator haqida ham video kurs qilamiz va vektor bilan ham ishlashni o'rganamiz. Xo'p, endi Adobe Photoshop bilan faqatgina изображение bilan ishlaymiz. O'sha rastr изображение bilan ishlaymiz. Endi unda chegaralar bo'lma desa, bu faqatgina Photoshop bu instrument. Misol uchun xudojniklarga bir dona oddiy qora qalam beradigan bo'lsangiz, prosta qalam beradigan bo'lsangiz, uni chegarasi yo'q. Uni faqat chegarasi o'zini воображениеңiz bilan bo'ladi. Ya'ni sizni miyangiz qanaqa bo'lsa, sizni fantaziyangiz qanaqa bo'lsa, xuddi o'sha bilan rassomni chizadigan rasmlari chegaralanadi. U faqatgina instrument, qalam instrument bo'ladi. Xuddi shunday Photoshop ham bu instrument faqatgina. Fotografni yoki fotoxudojnikni qo'lidagi instrument. Siz qanaqa ishlatasiz bu instrumentni, qanday foydalanasiz, u sizni воображениеңizga bog'liq. Xohlagan narsalaringizni qilishingiz mumkin. Xo'p, endi esa Photoshopni qayerdan sketchat qilishingiz mumkin. Birinchi yozadigan saytimiz adobe.com bo'ladi. Xo'p, adobe.com ga kiramiz. Birinchi chiqadigan o'zi splash okno deydi. Sizga deydi: "Просматривайте adobe.com за пределами США, посетите региональный сайт и узнайте об актуальных расценках, событиях и предложениях в вашей стране." deydi. Shunda biz bu yerda "Перейти к сайту для СНГ" degan vkladkasi bor, o'shanga o'tamiz. Xo'p, birinchi chiqadigan narsamiz bu Adobe'ning o'zining sayti. Mana skidka 25% на все приложения Creative Cloud. Bu Creative Cloud degani, misol uchun umuman bilmaydiganlar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu o'zi video kursi noldan-ku. Umuman bilmaydiganlar uchun Creative Cloud degani bu pak, umumiy pak. Mana shu Adobe programmasi, Adobe kompaniyaga tegishli bo'lgan barcha programmalarni o'zining ichiga jamlagan pak hisoblanadi. Siz отдельно sotib olishingiz ham mumkin yoki umuman pakni sotib olib keraklarini sinf qilishingiz mumkin. Xo'p, получайте новые возможности для творчества, получите коллекцию из 20+, 20 dan ortiq приложений для творчества. Цена без скидки получается 53 доллар, 52,199 dollar, ya'ni 53 dollar в месяц. O'chirib qo'yishgan ekan. Hozir skidka ketyapti. Ценасы учетом скидки 39,99 dollar в месяц. Ya'ni har oy 39,199. Keyinchalik qimmat bo'lishi mumkin. Только до 13 iyulya. Ya'ni 13 iyulgacha 25% skidka bo'lar ekan. Hozircha narxi 39 dollar. Agar 39 dollar pulingiz bo'lsa, umumiy pakni sotib olishingiz mumkin. Podrobniga o'tamiz. Sotib olish stranchasiga o'tamiz. Shunda qarasak, agarda Creative Cloud degani, mana Kupit kolleksiya degan skidkaga pastroqqa tushsak, Creative Cloud yozilgan. 39,199 dollar в месяц. Ichidagi все приложения Creative Cloud 20 dan ortiq. Photoshop, Lightroom, buni bilmayman nima ekan. Premiere Pro, After Effects, Adobe Illustrator, InDesign, ikkisini ham bilmayman, buni ham bilmayman. Keyin pastroqqa tushadigan bo'lsak, выбрать предложение на свой вкус degan 9.99, ya'ni 10 dollardan все планы подпискаga o'tamiz. Mana bu yerda hamma programmalar chiqadi. Misol uchun Lightroom bilan Photoshop oladigan bo'lsak, mana 10 dollar ekan bir oyga. Lightroom Classic, Photoshop для ПК, iPad, также 20 гигабайт или 1 терабайт va облачном хранилище. Ya'ni sizga облачное хранилище ham qo'shib beriladi. Sotib olishingiz mumkin. Creative Cloud, bu yerda abstract ekan mana bu. Photoshopning o'zi 20 dollar, After Effects 20.99, InDesign, Illustrator 20.99. Xuddi shu yerda yillik podpiskasi bor edi.
Все варианты подписки Creative Cloud для бизнеса. Ana, все приложения $79.99 за, месяц degan, за каждую лицензию. Har bir litsenziyaga $80 ekan. Одно приложение $33. Подробно о Creative Cloud o'tamiz. Mana оплataga o'tadigan bo'lsak, plan месяц $79, plan na god ekan, mana $479. Umumiy narxi o'zi beskitga $599 bo'lar ekan. Xo'p, bu endi pullik. Hozir bu narxlarni eshitib qo'rqib ketadi odam. Menga kerakmi deb o'chirib yuborgan bo'lishlari mumkin. No, bepul versiyalari ham bor. Free versiyasi 1 oy bepul ishlatasiz. Free versiya bo'ladi. Trial deydi. Litsenziya berilmaydi. 1 oy ishlatasiz bepul. 1 oydan keyin yoqsa sotib olishingiz mumkin. Bo'lmasa program ishlashni to'xtatadi. Bundan tashqari yana boshqa usullari ham bor. Endi bu boshqa usullarini hamma biladi. Bu O'zbekiston, biz endi bunaqa katta pul to'lay olmaymiz. Shu uchun boshqa xitriy usullarga o'tamiz. Hozircha mana shu edi. Videoning ostida silkani qoldirishim mumkin. Baribir hech kim sotib olmasa kerak bu pulga. Shu uchun boshqa joylardan izlab ko'rasizlar. Creative Cloud Packni poiskga kirib Creative Cloud deb yozsangiz sirasi chiqadi. Umuman boshqa narsalar ham chiqib ketar ekan. Adobe'ni o'zini yozasiz. Adobe Master Collection bo'lar ekan. Creative Cloud emas, Adobe Master Collection deb poisk berasiz va chiqib keladi mana. Adobe Master Collection 2021. Umumiy razmeri 21.48 GB. Kimlardir kompyuter mashina, ya'ni pastda oxirgi versiyalardan bo'ladigan bo'lsa, bemalol 20-21-yildagi versiyalarni skachat qilishingiz mumkin. Agarda kompyuteringiz kuchsizroq bo'ladigan bo'lsa, eski variantlari, ya'ni eski versiyasi 2015 CC15 lar bor yoki CS6, CS3 lar ham skachat qilsangiz bo'ladi. Hozircha ishlab turishga. Bar oxirgi versiyalarni ishlatganlaringiz yaxshi, chunki undagi bor instrumentlar bor. Xo'p, uni skachat qilib olganingizdan keyin установка qilasiz. Установка qilayotgan vaqtingizda faqatgina ingliz tilini tanlang. Rus tilini qilaymi yoki boshqa tillarni tanlamoqchi bo'lsangiz, ularni tanlab o'tirmang, faqatgina ingliz tilini tanlang. Chunki kelajakda keyinchalik bu video kurs tugagandan keyin siz YouTube'dagi boshqa video uroklarni ko'rsangiz, ular ingliz tilida bo'ladi. Masalan, qaysidir effektni yaratish uchun sizga deylik, qaysidir yaxshi videoni ko'rib qoldingiz YouTube'da, uni video urogini ko'ryapsiz, qarasangiz, uni raskladkasi ingliz tilida joylashgan, ingliz tilida. Qaysidir effektlarni ishlatadi, siz esa rus tilida, ingliz tilini tushunmasangiz, qaraysiz, u qo'shayotgan effektni o'zingizda rus tilida topa olmaysiz, chunki joylashishi boshqacha bo'lib qoladi. Shu uchun ingliz tiliga o'rnatavering, skachat qilib, уже manimcha skachat qilib установка qilishni yo'lini topib olasiz deb o'ylayman. YouTube'ga yozasiz. Как skachat бесплатными yoki mana shunday deb yozsangiz, shu bilan установка qilganingizdan keyin ertaga keyingi darsimizda, ikkinchi darsimizda уже Photoshopni ichiga kiramiz. Uni установка qilish ko'rsatmayman. Agarda установка qilib bilmasalaringiz, kommentariyada yozinglar. Ya'ni установка qila olmadim, установка qilish bo'yicha ham video darslik qilgin desalaringiz, bitta отдельно uning uchun ham video darslik qilaman. Ya'ni установка qilish, skachat qilish, установка qilish. Установка bo'lganlaringizdan keyin keyingi darslikda birinchi уже Photoshopni ochamiz. Uni umuman instrumentlarni ko'rib chiqamiz, nima uchun, qaysi nimalar. Keyinchalik уже dars boshlanib ketadi. Eng qiziq joylari boshlanadi. Xo'p, demak, bugungi video darsimiz shu yerda tugatiladi. Demak, umuman sifrovoy izobrajeniyani bilib oldik. Sifrovoy izobражение u ikkiga bo'linishi 2D, 3D. 2D esa raster bilan vektorga bo'linishi. Raster bilan vektorlarning bir-biridan farqi, biz raster bilan ishlashimiz, Photoshopda ishlashimizni tushunib oldik. Menimcha, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Qayerda tushunmagan bo'lsalaringiz, kommentariyada yozib qolsalaringiz, javob berishga harakat qilamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar.